egalaridan dehqonlardan 2020 yilgi sentra 7000 puli bor, telefon qilsa beraveradi, bir 4-5 ming puli bilan ham telefon qilsa ishlari bitaveradi do'stlar, mashina holati. 2016 yil 85 ming kilometr yurgan sentra. Xudo xohlasa do'stlar 4000 pul bilan bitta oshga pullayim bo'lsa, mana 1 yilga zo'rishga beraman deyapti. Sentrani bugungi bozorimizda anchamcha arzoni. Bo'ladigan 7850 ga chiqar ekan do'stlar. Puli arzon so'ragan Serob aka. 7,5 ming deyapmiz. Qani bor? 7,5 dan o'tib beramiz. Qador uji o'rayapti do'stlar mashinani. Narxini bitta kelishtiramiz. 2800 dan o'tib beramiz. Hozirroq a. Shunaqa. Assalomu alaykum. Yana bir bor hammaga barakot o'z kanaliga yosh kelibsizlar. Sizlar bilan esa doimidek tilab oldi. Azizlar. Andijon dehqon qatori davom etamiz juma kungi bozordan ko'rib borasizlar. Xudo xolasi sizlar so'ragan avtomobillardan ko'pchilik Nexus 2 lardan so'rashyapti o'di. Astoydan harakat qilganmiz Nexus 2 lardan ham ko'rsatishga Lacetti, Gentra, Cobalt. Albatta bor egalaridan. Variant so'ragan do'stlarimizga variantga ham topishlaring mumkin bo'ladi. Videoni ko'rasizlar, orqamda ko'rib turgan joylaring boshlanay yo'layda turibdi. Bozor o'zbekcha qilib aytganda liq to'ldi, demak. Narxana o'g'larini ko'rib borasizlar, ma'qul kelganini sotib olasizlar degan umiddaman do'stlar. Hammaga rahmat, keyingi videolarda ko'rishguncha. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonlashdi. Miloxstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, Zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kashsinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. 2020 yilgi mashina 35 ming yuribdi, Gentra do'stlar. Zekan ikkirayinda yurt turganimizdek xo'p bo'ladi aka. Sportivni diskalar aka, diskani lekin juda ham boshqachasi ekan. Ochig'i mana shu diska chaqirdi meni. Sizlarga ko'rsatishga majbur qilgan narsa. Endi o'zi ham yangi mashina ekan, so'raganlar bor edi. Lux salon, chexollar, zavodski o'ziniki. Ma'lumotlarni aytadigan bo'lsak, video registratori bor. Old orqasini ochamiz. Mejigar pul degandek. Yaxshi, kum xobanonni. Bismillah. 1.5 motor, yangigina, gaz pas qo'yilmadi. Avto mashina benzinda. Akkumulyatorlar yangi. Aka, 800 mingga boshlanib tirikchilikmi? Dehqonchilik mashina esa aka. Dehqonchilik o'zlarini mingan Gentralar akamiz. O, ana o'zining samosiy diskasi ham turibdi degani. Samosiy diskasi ham beriladi aka. Beramizmi aka diskani? Beramiz-a? Kraska chiziq biziqlari toza mashina. 11.8 dan o'tib beramiz. Qancha qildi bozor aka? 11.5. Bermadingiz. Ustiga yursa gaplashamiz aka. 7000 puli bilan nasiyaga ham o'ynaymizmi aka? Kelishaveramiz. Kelishsa bo'laveradi egalaridan, dehqonlardan. 2020 yilgi sentra 7000 puli bor, telefon qilsa akamga albatta. Bog'lanib ko'rasizlar. Aka, nomerni aytib beramiz. 90-lik. 412 60 86 raqamlarga bog'lanib ko'rasizlar, avtomashina ideal chiroyli holatda turibdi. 2016 yil 85 ming kilometr yurgan Gentra, mokri asfalt rangda, charm qo'yimsho balonlar qo'yildi, oblisovkamiz Ravondan ekan, juda ham chiroyli chiqqan. Yaxshi, salonlari bilan bir ko'rsatamiz. Luks saloni bor, chexol 85 ming. Maydafonni ham ichirib qo'ydik, xudoga shukr. Yana qolamikin dedim. Ashibka tarpetkalari yaxshi. Oldi orqasini ochamiz. Poli ko'rigi bor mana. 2016 ni yurgani hozir birinchi pozitsiyasi. Shunchalar bo'lgan. Bismillah. 1.5 million motori bor, ABS-i bor, konditsioner. Bor, ABS yo'q, standart ekan tormozimiz. Reduktor to'sib oldi, ochiqqa ko'zim. Belki ona akkumulyator, gazotrafga oldida. Orqasini ochib qo'yuvdik, bir ko'rib o'tamiz orqasini ham endi. Gazlar temir. Orqa pollari yad bo'lishi mumkin emas, go'zal holatda. Aka, kraska, pitno-mitnolari qanaqa endi buni? Eshikda kraska bor. Qaysi eshikda?
Shopper tomonda, shopper deyishida klassiyasi bor, qolgan joylari toza. Kaputda absiz bo'lgan, ochilib ketgan. Ha, kaput ochilib ketgan. Demak, ko'rsatib ko'rib olasizmi? O'zini asijit qilinga. Tushunarli. Narxini kelishtirib qancha aytyapsiz aka 1500 mingga? 9'dan tushib beraveramiz. 9'dan kamini qilib beriladi. Variant nasiya chiqadimi? Faqat naqdga. Boshqa-boshqa ham bartir qilamiz. Bartirga chiqaveradi. Bermagansiz bo'ldi. Menga suvda ko'rdim. Sir bo'lmasa. 8500 ga qo'shgan oladi, do'stlar. 2016 85 ming yurgan. Telefon nomer? 90-chili. 94. Aha. 945. 904 49 45 raqamlarga bog'lanib ko'rasizlar, akam. Bozoringiz bersin, salomat bo'ling, charchamang. Obunachilar ko'ringlar, xohlasa Gentra'ni bugungi bozorimizda anchamcha arzoni. Lacetti ishqibozlari aytib o'tganimda bugungi Anjon bozorimiz sizlarga o'sha Lacetti'larga boy bo'lyapti. 2013 245 ming probega bor edim. Peregon balon, zavod balon qo'yildi mashinaga. Pultda nakinekasi bor ekan mana. 3 avtomatga qiziqqanlar bor. Salon lyuks bo'ladi, psixologiniki bari bor. Xo'p, yaxshi, mana shikalarni qator ko'rsatib o'taman. Tarpetkalarga chexollar qilinibdi. Paradana knopkalarimiz xrom qilingan. Endi qolgan joylari xrom bo'lmapti. Oldi orqasini ochamiz. Poli, quyma poli qilindi. Shumkalari bor mashinani. Xo'p, motor holati o'ta go'zal. Gap bo'lishi mumkin, chiroyli holatda do'stlar, mana. 1.6 ishqovozlari. Lacetti deyi eng yaxshi motor deb bilamiz buni. Aka kraska chiziq-chiziqlari ikkita joyli petnochasi bor. Qanot bilan? Oldi kiringlar bilan orqada. Orqada petnochasi bor. Buni strashni kraska yo'q deyapti. Gazi temir. Nafas balon, dam kirat balon kulish, orqa polli. Chiroyli yaxshi spoilerchasi bor. Aka motorda hadoyda chiqimlari yo'qmi buni? Aka qanday endi? Suvda ketyapti ekan aka, motorlari yaxshi 1.6ni. Men xijolatda narxini kelishtirib qancha aytyapsiz aka? 8.5 mingdan o'tib beramiz. Bir 4 ming, 4.5 ming puli bilan chiqursinmi aka? Birar yilga. Do'xolasa, do'stlar, 4 ming pul bilan bitta oshga pullayim bo'lsa, mana 1 yilga zuvorishga beraman deyaptilar aka. Nomerni aytib beramiz aka. 88. 88li? Aha. 520-10 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar mashina. O'zimga yo'q-da endi narxi navosini xudo xolasa kelishilinadi, aytilish narxi bo'lyapti. $8,500. Obunachilar, sizlarga ko'rsatadigan avtomashinamiz ochiq anchadan beri chiqqan yo'q edi. Lacetti'dan qilingan Gentra bo'ladi. 2012-yil 140 ming km yuribdi mashina. Tashqaridan ko'rgan odam Lacetti'dan qilindi demaydi. 100% Gentra, o'zlaringiz ham ko'rib turibsizlar, nihoyatda starali. Chiroyli qilib qilingan, endi pulini kelishtiramiz, xudo xolasa ko'rasizlar videoda. Davomida ma'lumotlari bilan yetkazamiz. Salon lyuks balonni ko'rdinglar, yaxshi ideal holatda. To'rtta chambarakli ruli bor. Psixollar degandek, afshifka. Polikori bor. Mashina chiroyli, o'sha Gentra'ni beraveryapti. Shumka bunga qilinmadi. Aka, motorda yo'q rasxoti chiqimlari yo'qmi buni? Bog'olasi umuman rasxot yo'q. Rasxot yo'q, 1.8 li Gentra qilib qo'yilindi. Hamma yo'q, yurish turish hamma yo'q, zo'r bog'olasi. Hamma yo'q, zo'r mana. Avtomobil esa. Bo'ladi, konditsioner motori bor ekan, lekin trubkalarini qo'yish kerak. Trubkasini qo'yib, freon quydirish kerak. Freon quydirsa bo'ldi. Oyana, xullas asosi bor. Rossiyasi endi cho detal almashdi, qolganlarini hozir bir so'raymiz. Gazi temir, zapas benzin bor har qalay. Orqa pollarini ko'rib turibsizlar, mashina ko'p gapirsa maqtasi kirib qoladi-yu. Yaxshi, chiroyli holatda Lacetti'dan yasalgan ekan. Endi ozroq qashqacha bor. Aka, buni cho detaldan tashqari kraskalari qanaqa? Orqa eshigi moldingni tagida bor xolos, qolgan joyi toza. Orqa eshigi shopirdan keyingi eshigi. Shopirdan keyingi orqa eshigi moldingni tagida bor. Qolgan joylari toza. Narxini kelishtirib qancha aytyapsiz? Aka, minar mo'yinga. 78.5. Bo'ladi, yo'ni 7850 ga chiqar ekan do'stlar. Qiziqqanlar bog'lanib ko'ringlar, misol. Lacetti'dan qilindi-yu, lekin juda istarali chiqqan. Nasiyasi ham bo'ladimi aka buni? Boshqa narx aytib. Nasiya bo'lmaydi.
Nasiya bo'lmaydi, vaqtga gaplashamiz. Bo'ladigan bo'lsa, bir kun, yarim kunga berib ham tura olamiz, minib ko'raveradi. Minib ham ko'raveradi. Yurishi zo'r vaqt. Yurishlari ham Alloh xolasi ishonganlaridan akam aytayaptilar, bir kun, yarim kun minib ko'raveradi, zakalatda olgan holatda. Ochig'ini aytsam, o'zimga yoqdi mashina. Xullas, telefon qilib ko'ringlar akamga, nomerni aytib beramiz aka. 93-li. 788-0227. 7850 ga jentir olaman degan bo'lmadi mana. 2012 yilgi Lacetti obunachilar sizlarga ko'ringlarchi. Qoshlarini qo'yib chiroyli qilib qo'yishdi. 250 ming kilometr yuribdi. Hop. Aka tristlimi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik mashina. O'zlaridan kam balon holatlari. Yangi balon. Tutta marzatir yangi, hadovoylar ham chiroyli aka. Yaxshi, salon lyuks. Tixollar ko'rib turibsizlar, oyoqda edi. Ko'ringlari bor, Tesla monitor deganda, mashina yaxshi. Multirul qo'yildi. Xohlasa 250 3000 yurgani. Oldini orqasini ochamiz. Ezigar pulti bor. Shumkalari bor ekan mashinani. 18 avion motor, akkumulyator holatlari yaxshi. Mashina chiroyli. Motorda ham rasxot yo'q ekan? Yo'q, rasxot yo'q. Rasxot yo'q, motor ishlab turibdi, ishlashidan hozircha shikoyat yo'q. Yaxshi ishlayapti, do'stlar. Bir xildani. Nima deb aytaman? Sog'lom deb aytamiz u. Xuddi o'sha holatda. Mancha Lacetti yozuvi yonadi yo'q. Yo'q, yonmasa ekan. Orqada 222 stop faralari bor. Orqalar shumcha bo'ldi. Zapas balon bor. Yaxshi. Mana orqalari ham AMG. Chiroyli. Xaridor uje o'rayapti do'stlar mashinani. Narxini bitta kelishtiramiz. Xo'p bo'ladi-da aka. Aka buni kraskasini orqa eshikdadi-ya. Krilovda bor. Aha, krilovda. Eshikni pastda bor. Old eshik moldini pastda bor. Yaxshi, narxini qancha aytyapsiz aka kelishtirib? 78 o'tib beramiz-a. Bermagansiz ham bo'ldim savdoda aka. 7200 ga bermayaptilar. 3.5 ming shuning puli borga aka, nasiyaga ham beramizmi? Naqd pulga dokumentlar davrini soldi sotdi qilamiz. Tushunarli. Telefon nomerini aytib beramiz aka. 93 854. Aha. 854 35 87 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Sizlar avtomashina egalarida turibdi. Nancha-muncha qarovi qilingan mashina. Shuning uchun ham 72 ga berilmay turibdi do'stlar. Qiziqib savdolashib ko'ringlar. Lacetti'ni qorasidan qiziqqan qidirgan do'stlarimizga 2011 200 ming kilometr yurgani. Xo'p, buni ma'lumotlarini ko'raylik-chi, qanday holatda. Nomeri chiroyli ekan. Aka, nomeri bilan davernis bo'ladimi? Davernis beramiz. Balonlari yumshoq. Yaxshidan qo'yildi. Salonlarini bir ko'ramiz. Lyuks saloni, chexol, oyoqdagi poli ko'raydigandek barlari. Yaxshi mashinani. Tarp etgan holatlari chiroyli. Bo'ladi mashina, xohlasa qara minilgan mashinani. Ben hazolat beryapti. Alloh qasini ochdik. Shumka pumka qilinmadi. Buni motorlari ochilmadi deyishdi. Mana 18 avion motor, ko'rib turganimizdek ABS bor. Gaz zapravkani ko'rdik, demak redaktor ham shu yerda. Mana ko'rdinglar. Old ko'rinishlari xudo xolasi chiroyli. Qora Lacetti qidirgan do'stlarimiz, obunachilarimiz sizlarga tavsiyasini beramiz buni. Mashetda petnosi bor deyishdi. Mashetda petnosi bor ekan. Demak, endi unga nimadir tushgan, nima bo'lgan, Alloh alam, bizga shu ma'lumot berildi. Qoyan joylari toz. Gazi temir. Holatlari yaxshi. Zapas balon, damkirat, balon yuritish. Chiroyli mashina. Bo'ladi. Bundan boshqa joyda yo'q ekan husoni. O'zingiz mingan mashinangiz. O'zi mingan mashinangizmi aka? Narxini kelishtirib qancha aytyapmiz? 8.5 mahoydir. Kelishtirilmadi aka. Variant nasiya beramizmi? Berilaveradi. Bir 4-5 ming pul bilan ham telefon qilsa, ishlari bitaveradi do'stlar. Mashinaning holati chiroyli. Qiziqqanlar albatta bog'lanib ko'rasizlar. Nomer aytib qo'ysak aka? 95. 95li? 047. Aha. 0323. 047 0323 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlar. 3-pozitsiya. Do'stlar, 3-pozitsiyadagi Cobalt 2
2014 yilgisi pulu arzoni deyilyapti. Yurgani ko'proq ekan. 541 000 km yuribdi. Pulini yengil qilib berishadi. Motorlar yaxshimi aka? Motori zo'r. Endi bundan ko'p yurgan mashinani doim oldim motorini so'rashga harakat qilamiz. Joyradigan 4 tuyum shobalini qo'yildi. Yangigini. Xo'p, salonni ko'ramiz. Uchinchi pozitsiya, chexollar, poli ko'vri, chexol o'ziniki, uchinchi pozitsiya seniki demoqchi edim. Afsuslari yaxshi, mashina yurgani ko'p, lekin ancha-muncha qaralgan. Chiroyli. Oldi ochiq ekan, orqasini knopkada ochdik. Gazlari uchinchi pakalini. Shumka pumkasi yo'q, Cobalt o'zi shumkasi sanancha. 5 shumli mashina. Xo'p, uchinchi pakalini ekan gazi. ABS bor, konditsioner bo'ladi. Motorda ekan yaxshi dedilar. Kraska pitno mitnolar qanaqa aka? Orqa kapotida bor. Lekin ikkita joyda ozgina pitnosi bor. Orqa kapot bilan ikkita joyda pitnosi bor ekan. Ko'rib olamiz. Orqada ilgichi ham bor ekan. Gazi temir, xudo xolasa. Orqada kapotda kraskasi bor degan joydan shu joyini ko'rsak, 20 metrlar o'rnida turibdi, demak. Kutib olamiz, chiga o'tmagan aka. Ko'rsatib ko'rib olaverasizlar obunachilar. Buni narxini kelishtirib aytaylik aka, minarmon bo'lib beramiz. Puli arzon so'ragan Serob aka. 7.5 ming deyapmiz. Kami bor. 7.5 dan o'tib beramiz. 7.5 dan o'tib beramiz. Bermaganimiz bo'ldi, demak. 71 ga bermadik. 7100 ga bermadik. Ustiga yursa gaplashamiz. Dokumentlar davrini savdo-sotdi bo'ladi aka. Bo'ladi, hammasi. Nasiya variantchi aka. Asha 4.5 5000 puli bor. 4.5 5000 puli borga. Hozirroq muddatga kelishaveramiz. Albatta bog'lanib ko'ringlar, mashina xudo xolasa puli yengili. Telefon nomer 91li 477 3507. 477 3507 ga bog'lanib ko'rasizlar. Akam bozoringiz bersin. Salomat bo'ling. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Qiziq ko'ringlar do'stlar, puli yengilini ham ko'rsatdi. Endi puli yengil bo'lmaydi, kraskasi ko'p, puli yengilimiz. Qatorni bir qator ko'rsatib olasizlar albatta. 2009 yilgi Nexia 430 000 km probegi bor edan obunachilar, mana puli yengillardan so'raysizlar, xohlasa puli yengil. Atrezo degan balon qo'yildi, yumshoq, yaxshi, lekin holati o'rta holatda ekan. Aka, tirikchilikdami, dehqonchilikmi? Dehqonchilik o'zlarini mashinalarini. Dehqonlardan ham bor do'stlar mashinalarimiz, chexollari holati yaxshi, lekin chiroyli qaram minilgan mashina ekan. Qaysidir dehqonnikiga o'xshab urintirib yuborilmagan, yaxshi minilgan. Qarab, yuvib, tozalab degandek. Sumkalari bor. Aka, motori hadovoyda chiqimi yo'qmi? 6 million so'mga. 6 million so'm rasxod qilib motor qilib qo'yilinibdi. Yaxshi, akkumulyatorlari yaxshi, gidravlikasi bor. Hadovoylar ham tuzuk aka. Kraskasi qaysi tomonda qanaqa endi? Shunday bor, eskirlovda bor. O'zi kapotni ham septirib yuborsa ham bo'ladi, yo'q bo'pti hozirroq. Nuqsonchalari bor ekan. Demoqchiman, o'sha septirish kerak bo'lgan detallar kraska borligi yana ham yaxshi. Gazi temir. Xohlasa, mashina ushlab tursa-ki, bir daqiqa qol. Nexia'niki boshga ko'p tushganda. Orqa holatlari chirigi bor ekan, yo'q-da. Lekin udari yo'q, udari yo'q, xudo xohlasa mana. Hechat butun. Dehqonchilik bozorga. Dehqonchilik. Borini ko'tari chiqilaverdi. Puli qanaqa ekan buni? Bunaga 2800 bo'lsa 26 million bankimiz olishga beramiz. Ha, 2800 dan o'tib beramiz hozirroq, shunaqami? Hozirgina o'tib beramiz. Hozirroq o'tib beramiz. Qiziqqanlarga ko'ringlar, dehqonlardan Nexia 2 bankini o'zi uzib oladi, piyos poyam mashinasi ekan. Dokumentatsiyasi uzib olgandan keyin muammo bo'lmaydi aka, davernisi oldi sotdisi. Xohlasa bir yo'l nomiga o'tkazib beraman. Ha, xohlasa shu banki meniki bilan. Ha, ha. Tushunarli. Telefon nomer 90. 90li. 060. Aha. 0041. 060 0041 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar mashina. Dehqonlardan do'stlar, puli yengil desa bo'lar ekan.